Hozir men turgan manzil Samarqand viloyati Paxtachi tumani, Zeodin shaharchasi. Aynan Jahonobod mahallasida joylashgan bir onaxonimizda ochiqroq, to'liqroq bir qasr ekan. Ya'ni buyrak yetishmovchiligi bilan og'riyapti. Ochig'i hech kim onam demasin. Assalomu alaykum. Meni ismim Ziyoda. Men Samarqand viloyati Paxtachi tumani. Jahonobod mahallasida yashayman. Bitta farzandim bor. Ukalarimni uyida yashayman. Turmush o'rtog'imdan ajrashib ketganman. Men shu yerda yashaganimga 20 yildan oshdi. Men 7 yildan beri shu kasallikni orttirdim men. Birinchi davlini oshirib, keyin buyragim yetishmovchilik boshlandi. O'tgan yili mana shu buyrak qurish boshlanganini doktorlar keyin aniqladi. 7-8 oy bo'ldi bilganiga doktorda. Endi mana jigarim ham pishyapti. Ahvolim kundan kun og'irlashyapti. Bitta farzandimda uylantirolmayman, uyli joyli qilolmayapman. Uy joy sotib beri davolanay desam davolanishga pulim yo'q. Ahvolim kundan kun og'irlashyapti. Menga iltimos, iloji bo'lsa yordam qilsangizlar. Ahvolim har kun kundan kunga yomonlashib borganiga qiynalib ketdim. Oila sharoitimiz juda ham og'ir. Tam ta'minlangan oilalar ro'yxatida turamiz mahallada. Shuni hech menga shu oila sharoitim to'g'ri kelmasligi uchun buyragim qurganligi uchun bitta buyraq qo'ydirishim kerak. Ana shunga men mablag' yordam so'rayotgan edim. Iloji bo'lsa menga ozgina shu yordam qilib yuborsangizlar, iltimos sizlar. Bitta bolamni uylantirsam. Arvonim yo'q. Hayotda qiynalib ketyapman. Bolam yolg'iz qolmasin, iltimos. Yaxshi odamlar yordam qilsinlar. Shundan boshqa hech kimim yo'q. Opalarim bor, ukalarim bor, Xudoga shukr. Ular ham yordam qilishyapti. Endi buyrakka ular menga ha deb katta pul yordam qilolmaydi-da. Ularda ham oilasi bor. Iltimos, agar iloji bo'lsa menga yordam qilib yuborsangizlar. Men ham bir oyog'imga tiqtirib ketsam, men ham ko'pga bo'lmasa Xudoni bir anosi bilan bitta yarimta odamlarga yordamim tegar bir vaqt. Iltimos. Yaxshi odamlar yordam qilingizlar. Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari. Bugun sizlarga bir saxovatli, ya'ni videoni saxovatli videorolik deb atasagan bo'ladi. Chunki hozir men turgan manzil Samarqand viloyati Paxtachi tumani, Zeodin shaharchasi. Aynan Jahonobod mahallasida joylashgan bir onaxonimizda ochiqroq, to'liqroq bir qasr ekan. Ya'ni buyrak yetishmovchiligi bilan og'riyapti. Bir o'g'illari hali uylantirmagan ekan, yoshgina. O'zimga ham shunaqa bir achinib, ko'nglimda bir jiz yetib ketdi o'sha joylari. Hech kimni boshiga bunaqa narsa solmasin, iloji boricha. Endi chetdan agar musofir yurtdan ko'rayotgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, videoga befarq bo'lmasdan shuni qo'ldan kelgancha o'zlaringizda mana shu kartalar qo'yib o'tamiz, yordam beribsizlar. Juda ham xursand bo'lardik. Hozir bir qator oilaviy sharoitlari haqida ham, onaxonimiz o'zini ahvoli haqida ham batafsil video davomida yoritib boramiz. Agar hech bo'lmaganda, mabodo qo'ldan qo'lingizdan hech narsa kelmasa ham, mabodo o'sha videoni ostiga like bosib yoki do'stlaringizga ulashib qo'ysangizlar ham
sizdan orchig'i arzimas bo'lsa-da bir o'zingizni yordamingizni ayamagan bo'lasiz degan umiddaman. Qani operatorimiz keling, ko'rsatingchi bir oilaviy sharoitlarni ko'rsatib o'tamiz hozir. Obunachilar, agar hozir bilishim bo'yicha bu xonadonda hozir o'zlarini uyi emas ekan, lekin o'zi akkasini uyida turishar ekan, oilaviy sharoitlari juda ham nima ko'rsatib o'tishingiz mumkin hozir. Xonadan. Assalomu alaykum, maxsumsizlar. Bormaymizlar, charchamaysiz. Onaxonlarimiz Ziyoda opa, adashmasam. Ziyoda opamiz 1974-yilda tug'ilgan ekan, men tarjimai holat nasib. Kasallik varaqalarini hammasi bilan tanishib chiqdim. Hozir ko'rib o'tirgan bo'lsizlar ham onaxonimizda bir 3 yildan buyon mana shu xastalik bilan og'riyotgan ekan. Tashxis varaqalari xullas. Birinchi guruh nogironi ekan. Mana bu nogironlik haqida ham operatorimizdan iltimos qilamiz. Yaqinroq kelib ko'rsin olasizmi? Xo'p, nogironlik ya'ni birinchi guruh nogironlik sifatida anchadan buyon ham beradigan nima qilib kelinadi, ya'ni nafaqada olib keladilar. Bunda o'sha buyrak yetishmovchiligi xastaligi bilan og'riyotgan, rentgen natijalari ham ozmi ko'pmi bor ekan. Unchalik ham ko'p rentgen qilinmagan hamda shifokorning qo'ygan natijalariga ko'radigan bo'lsak, ya'ni hozir Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida dializ, ya'ni o'zini qonda almashtirib turish uchun dializ nima qilib olib turadi, mana ko'rib turgan bo'lsangizlar. 2021-yildan boshlab o'sha yotgan natijalari 18-gacha yotgan ekan hamda klinik tashxis surunkali glomerulonefrit aralashtirib o'sha tibbiyot nuqtai nazaridan tashxis qo'yilgan. Qanaqadir noto'g'ri qilgan bo'lsam bor uzr. Asoratlari simptomatik arterial gipertenziya kabi o'sha xastalik bilan hozir 3 yildan beri onaxonimizni qiynab kelmoqda. O'zi holatlarini bir ko'rib turishingiz mumkin. Mana hammasi o'zi zudlik bilan jarrohlik operatsiyasi talab qilinadi. Bunda buyrak yetishmovchiligida o'zlaringiz bilasizlar. O'shaning uchun hozir sizlarga ana shu yordam so'rab o'sha videoni taqdim qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha o'zlaringizni, yordamlaringizni ayamasangizlar yanada ham xursand bo'lardik. Shu bo'lmasa 5 mingdan yoki 10 ming so'mdan tashlagan taqdirda ham har birta o'zlaringizni mana shu onaxonimizga yordamlar tizalib ketishiga yanada hissalaringizni qo'shgan bo'lasiz degan umiddan bo'lamiz. Hozir bu kishi bilan ham tanishtirib qo'ysangizlar. Hozir kim qarayapti deysizlar? Aka kelinlar. Kelinlarni chaqirib turib yuborsizlar. Qanaqa holatda bo'lyapti? Onaxonimiz o'zini ko'p gapirib ovora qilmaymiz, chunki hozir nima syomka jarayonida ozroq o'rin turib qo'ydik. O'shaning uchun hamma ma'lumotlarni nimani o'zimiz berishga harakat qilyapmiz. Opa, bu dializga qanchada bir borasiz hozir? Har 2 kunda bir, har 2 kunda bir Kattaqo'rg'onga bor davolanasiz. Yaqinroq ko'rsatib qo'ysangizlar ham bo'ladi, o'sha qonni almashtirish uchun dializda qonni filtrlash maqsadida nima qilinadi o'zi? Dializda ma'nosini ko'pchilik tibbiyot nuqtai nazaridan bilsalaringiz ham kerak yoki bilmasangizlar, Google'dan ham so'zlar ham chiqadi. Xullas, mana shu onaxonimizga zudlik bilan jarrohlik qilish kerak hamda buyrak yetishmovchiligi xastaligi bilan og'riyapti. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha yordamlaringizni ayamaysizlar degan umiddaman. Onam og'ir betob. Buyrak yetishmovchiligi bo'yicha shu davolanyapti. Ikki buyragi ishlamay qurib qoldi. Shunga yordam berishingizni so'rayman, iltimos sizlardan. Nima qilishimni bilmayapman men.
Uzun qiyin ahvolda qolib qol, uzun qiyin ahvolda tushib qoldim. Siz bo'yicha o'zingiz uylanmagansiz-a? Yo'q. Yoshingiz 24. Hali uylanmagan, mana shuni qonimizda yakka yolg'iz adasman. Yakka yolg'iz farzandlari. Aziz yurtdoshlar, hozir opamizda yagona kartasi bor ekan. Uzcard Qurbonova Ziyoda deb chiqadi. Screenshot qilsizlar ham video davomida qo'yib boramiz. Agar chetdan musofa yurtlardan ko'rib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, unga ham alohida Sberbank kartamni topishga harakat qilaman hamda Telegram rasmiy kanalimiz bor, Humoyunuz deb nomlanadi. O'shanga kirsizlar ham qancha pul tushganligi haqida keyin ma'lumotlarni batafsil yoritib boraman. Hamda tushgan mablag'larni Sberbankdan chiqarib men yetkazishga o'z qo'limdan harakat qilaman. Bunda opamizga keyingi ahvollari haqida ham to'liq va batafsil ma'lumotlarni kanalimiz davomida yoritib boramiz. O'ylaymanki, obunachilar bugungi videomizda o'sha saxovatli videolarni ochig'i bunaqa videolarni juda ham kam kishilik ko'radi. O'shaning uchun sizlardan qo'ldan kelgancha like bosib yoki tarqatib qo'ysangizlar ham yanada xursand bo'lardik. Mana shu norasida bir onaxonimizni sog'ayib ketishlari uchun ozgina ko'pmi o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar degan adashmagan bo'lamiz. Hali ma'lumot berishimiz bo'yicha o'g'illari 24 yoshdalar, hali uylanmaganlar ham. Xudo xolasa onaxon zo'rib ketasiz. Kerakli mablag'lar yig'iladi nasib bo'lsa. Mana shu o'g'lingizni to'yini ko'rib nasib bo'lsa nevara to'ylarida ham kelish hammamizga nasib qilsin. Obunachilar, shuning bilan bugungi videolarimizni yakunlaymiz. Qarindoshlarini ham hozir bir qator intervyu bera olasizmi? Men shu Ziyodani opasi bo'laman. Men ham 3 kundan beri shu yerdaman. Mazasi bo'lmay qolyapti. Shu saxovat fechalar shu singlimga yordam berishlaringizni so'rayman. Men ham o'zim ham saxir kasalman. Endi singlimga yordam so'ramoqchimanda. Donor bilmadim endi. Donor hozircha yo'q. Donor hozircha yo'q, topilgan yo'q. Mablag' bo'lsa topiladi. Noma'lum. Noma'lum. Bilmadik endi qancha ketishini. Xo'p, aziz yurtdoshlar, holat barchangizga ayon. Ochig'i hech kim onam demasin. Ana shu roliklarimizni iloji boricha qo'ldan kelgancha tarqatib qo'ysizlar ham yanada xursand bo'lardik. Sberbank kartani qo'yib o'taman. Sberbank karta bilan shaxsan o'zim shug'ullanaman. Ya'ni hamma tushgan mablag'larni Telegram kanalimiz orqali batafsil ma'lumot berib o'tamiz hamda yig'ilgan mablag'larni birgalikda xudo xolasa kelib topshirish marosimlarini ham topshirganimizda o'sha xolamizni ahvollarini qay darajada o'zgarish bo'lyaptimi yo'qmi hammasini o'zlaringiz ko'rib borishlaringiz mumkin. Barchaga rahmat. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha hammaga xayr.